Nechi pul deyapsiz buni? Qaysi buva? Buva sizdanmi bu? Nechi pul deyapsiz buni? 2,5 kam bu. Ichga o'xshaydi-ku bu. Ko'rqani? Mana shu ko'rsa olib beraman savdolashsa. Mana bu o'tay yoqdan bir siz bilan savdolashaman deyapti. Kimni mana so'ra mana echki egasini. Aynen bak bu. E, bu yoqqa kel, echkini oldi olib kel, echkini ko'r. O'taymi? O'tay sizga. Siz bilan savdolashaman deyapti. Nima siz qochasiz? 2,5 deyapman. 1 milyon yok, 1 milyon bo'lmaydi. 1,5. Savdo. Mana arzonroq qilib bering, oladi bu. 2 milyon 200'ga bermayman. 2 milyon 200. Savdolash, men aytdim-ku senga. Savdolashsang olib beraman men. Bitsa. Bitkazsang olib beraman. Ko'rqani o'zi echkini. Shoxirga aytyapti. Birinchi tegib ketadi.